Hammaga salom do'stlar, Vixaz kanal va men Aliman. Hammaga xayrli tong desam ham bo'ladi. Istanbulda hozir ertalab soat 6:30. Hop, qisqasi hozirgi videoda aytmoqchi bo'lganlarim, undan keyin kanalimizda doimiy savollar berib boriladi. Xullas, savollarga javob topganlarga kichikroq bo'lsin sovg'amiz bor. Faqat qonun qoida shundaki, savol o'sha videorolikdan keyin biroz vaqtdan keyin navbatdagi savollar beriladi. Agarda qisqasi navbatdagi savol berilguncha siz javob topishingiz kerak. Agar ikkinchi savol navbatdagi javob topilgandan keyin savol chiqib bo'lgandan keyin javob beradigan bo'lsangiz hisobga o'tmaydi. Avvalgi savollar admin bo'ladi va siz yangi savolga javob bergan berishingizga to'g'ri keladi. Eskisiga emas, chunki yangi video chiqishi bilan savolga o'sha joyda javob ham berib ketiladi. Qisqasi savol beriladi, orqasidan javob tayyorlanib, keyingi navbatdagi savol chiqadi. Xullas, o'sha ikkinchi savol chiqayotganda birinchi savolni javobi ham chiqadi. Shuning uchun qisqasi savolga javob bersangiz, kichikroq bo'lsa ham sovg'amiz bor. Hozircha shu qisqasi. Kanalga obuna bo'lish, like bosish va qo'ng'iroqchaga bosib qo'yishni ham unutmang. Navbatdagi videolarda ko'rishguncha do'stlar, xayr.